Şunun için yaşlarga birinchi bilan bizi nasihatimiz şu bo'lsin ki doim vaqting zoyi ketmasin. Ayniqsa hozirgi yigitlik davring, yoshlik chog'laringni behuda o'tkazmagin. Chunki Alloh taolo qiyomat kunida banda qabrdan tirilib chiqishligi bilan bir qadam ham tashlamas ekan Alloh taolo undan 5 ta narsadan so'rab olmaguniga qadar. Shuni bittasi yoshlik chog'idan Alloh taolo so'rarkanki, yoshligingni nimaga saflab yubording? Ha? Dindixonadan PlayStation'dan kelmadingmi? Yo bo'lmasa hozir ba'zi bir xudodan qo'rqmaydigan kishilar halinaqangi buzuxonalarda ochib qo'yibdi. Nima deydi? Tungi klublar. Yana ham sizlar tushunadigan til desam, diskotekalarda ochib qo'yibdi. Bular din düşmanı bular. Bular mo'min musulmonlarni düşmanı. Bular xudodan qo'rqmaydigan odamlar. Har bitta shaharlarda, har bitta tumanlarda shunaqangi tungi klublarni ochyapti. Nima qiladi ular? U kechasi ishlarkan butun ichkilik vozlik, haromxo'rlik, nashasi ham bor etda, gereyni ham bor, hamma ish o'sha yerda bo'lar ekan. Ham buzuqxona ekan u. Qanaqangi ekan u buzuqxona deganingizni siz o'g'il ballarga pullik ekan u, qiz ballarga bepul ekan. Qarang, yoshlarni buzishdi. Qiz bala kelsa bepul kiravering der ekan. Salomat kirgizib olsa bulg'ab haromini chiqarib uni rasvo qilib tashlaveradi. Mana mahalla yoptirilgan yo'q. Hech kim yoptiradi. Bular davlatdan ham qo'rqmaydigan odamlar bular. Butun jamiyatga musulmonlarga qarshi turib nima qilsang qil, yopmayman deb, yopgan yo'q mana, har joylarda bor. Bir kechqurun shomdan keyin o'tib qoling. Tamom o'sha yerda haligi boyvachchalarni o'g'illari qimmat-qimmat mashinalarni qo'yib-qo'yib, to'paling, baqir-chaqir qizlar hamma o'sha buzuqlik, haromxo'rlik o'sha yerda bo'lyapti. Qani? Mana, ana shunaqangi qilib vaqtini bular o'tkazaversa diskotekada yonmasa PlayStation'da. Maktabga ketyapman deydi, maktabga bormaydi, to'g'ri PlayStation'ga borib, futbol o'ynagan, balobattar. Ko'p katta odamlar ham o'sha PlayStation'ga borib kirib o'ynab o'tirar ekan. Ishing yo'qmi sani? Kitob o'qi, foydali ish bilan shug'ullan. Hech qanaqa ishing qolmasdan bekorchi vaqting ko'payib ketgan bo'lsa, qo'lingga tasbih ol. Xudo degin, alhamdulillah degin, PlayStation'da nima qiladi? Musulmon odam vaqtini bir sekundini emas, bitta nafasini birodarlar behuda o'tkazmaydi. Mo'min odam vaqtiga birodarlar haris bo'ladi. Ko'p katta ballar ham o'sha PlayStation xonada kirib olib, tiqir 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 qilib futbol o'ynagan, so'kingan, ichgan, chekkan hamma buzuqliklar shu yerda bo'ladi. O'sha PlayStation ochadiganlarga ham qoyil emasmiz. Shuncha puling bor ekan, boshqa ish qilgin. O'quv markaz ochvor mana. Ruxsatlar bo'lyapti. Arab tili o'rgataman desang, mana arab tiliga ruxsat. Mana eng zaruriy hozirgi yoshlar biladigan fanlardan matematikadan markazlar ochib qo'y, repetitorlar. Mana foydali ish. Ham ilm oladi yoshlar. Foydang tiyadi, ham o'sha pulingni ham olaverasan, soqqingni ham. To'g'rimi? PlayStation ochib olib, hammani vaqtini olgan. Ana endi shu yoshlar PlayStationga ketib qolavermasin ular. Tungi klublarga ketavermasin. Yoshligini behuda o'tkazmasin, birodarlar.